diqqat muhim e'lon shu yilning 23 yanvar kuni va'da qilingan smartfon hamda 50 va 25 dollarlik ro'zigrish bo'lib o'tganidan xabaringiz bor hozirgacha faqatgina 50 dollar g'olibi aloqaga chiqdi kanal ma'muriyati shuni eslatib o'tadiki 15 fevralgacha qolgan g'oliblar aloqaga chiqmasa qaytadan tasodifiy tanlov o'tkaziladi va g'oliblar aniqlanadi aziz do'stlar ushbu video faqatgina ma'lumot almashish maqsadida yaratilgan bo'lib kanal ma'muriyati hech qaysi din va mazhablarni kamsitish yoki haqorat qilishni maqsad qilmagan xuddi ko'pchiligingiz singari men ham xastalanib qolishdan juda qo'rqar edim biroq bilasizmi nima endilikda men islom tufayli bundan qo'rqmayman men kimdandir yuqumli kasallik orttirib olishdan ham juda xavfsirar edim ammo keyinroq hayotimni tubdan o'zgartirib yuborgan bir narsa bilan to'qnash keldim suyukli payg'ambarimiz muhammad yuqumli kasalliklar mavjud emas deb de aytgan shu bois men endi bundan aslo xavotir olmayapman biroq shu bilan birga men hali hamon boshqa insonlardan turli kasalliklar yuqtirib olishda davom etyapman lekin gap bu yerda ular menga o'z xastaliklarini yuqtirayotganliklarida emas balki bu allohning xohish irodasi ila sodir bo'layotganligida bunda qana qanaqadir bir ma'no bordik. ochig'i bu borada tayinli bir gap aytishga hayron bo'lib turibman ammo shunisi aniqki muhammad payg'ambar o'z sahobalari bilan shu borada suhbat qurayotib donolarcha bir gapni aytib o'tgan ya'ni u hech qanday yuqumli kasalliklar mavjud emas deb ta'kidlagan xuddi shunday holatlarning birida u aslida hech qanday yuqumli kasallik hamma va'da qilinadigan yomg'ir va och hech qanday ilon yo'q deb aytib o'tgan abu dovud 3912 ming hadis hamma bu hayvonlar orqali harakatlanadigan yovuz ruh haqidagi xurofot Guvoh bo'lganimizdek muhammad aslida hech qanday yuqumli kasalliklar mavjud emas bularning bari xurofot ekanini ta'kidlayapti demak odamlar bir biriga turli kasalliklarni yuqtirishlari bu shunchaki bid'at bunga ishonish kerak emas ekan al buxoriyning quyida keltirilgan sahih hadisida ham hech qanday yuqumli kasallik mavjud emasligi aytilyapti na safar na himma mavjud ulardan biri qoron qismidagi og'riq yovuz ruh bilan bog'liq bo'lsa boshqasi ham qanaqadir xurofotga taalluqli va albatta yuqumli kasalliklar ham xuddi yuqoridagi kabi xurofotdan o'zga hech narsa emas gar shunday ekan nima sababdan sen bu kabi biddatlarga ishonasan al bahoriy besh ming yetti yuz o'n yettinchi hadis boshqa bir hadisga muvofiq ham hech qanaqa yuqumli kasalliklar hamda yomon belgilar mavjud emas riodas solihiyn bir ming olti yuz yetmish beshinchi hadis yana bir hadisda muhammad bir ikkinchisiga xastalik yuqtirishi mumkin emas deb aytgan jamiyat termiziy ikki ming hadis yana xuddi shu hadisga muvofiq muhammad na xama va na yuqumli kasalliklar bilan yomon belgilar mavjud emasligini ehtimol qandaydir yomon belgi mavjud bo'lgan taqdirda ham bu faqat uyida ot yoki ya yomon ayoli borligi bilan bog'liqligini aytib o'tgan jamiyat termiziy ikki ming hadis bu muhammadning so'zlariga juda ham o'xshash shunday emasmi keling endi shu holatni chuqurroq tahlil qilib ko'ramiz bu vaziyatda muhammad yuqumli kasalliklar bu shunchaki xurofotdan bo'lak hech narsa emasligini ta'kidlab o'tyapti shunday bayonotlarning birida uni tinglab o'tirgan bir odam o'rnidan turib mening tuyalarim bilan bog'liq holatga nima deysan ular xuddi qumdagi kiyiklarga o'xshaydilar biroq safiga harish bir tuya qo'shilgudek bo'lsa ularning bariga qo'tir tushadi ushbu savolni tinglab bo'lgach muhammad payg'ambar qanchalar dono va aqlli bo'lmasin savol bilan yuzlangan bu bid'atparast va nodon kimsaga qoyil maqom javob berar ekan, quyidagilarni aytib o'tdi meni af ammo sening birinchi tuyangga xastalikni dastlab kim yuqtirdi al buxoriy besh ming yetti yuz o'n yettinchi hadis mazkur holatda ham muhammad hech qanday yuqumli xastaliklar mavjud emas deb aytmoqda so'ngra olomonning ichidan bir daho ajralib chiqib kechirasiz mening barcha tuyalarim sog'lom paytligida ularning safiga xastalangan tuya qo'shilib barchasi kasallanyapti demoqda muhammad esa bu dovdirni joyiga qo'ygan holda bu tuyalar bir biriga qay tariqa xastaliklar yuqtirishlariga oid sening fikrlaring xolos agar sen aytganingdek chindan ham tuyalar bir biriga xastalik yuqtirganlarida unda ilk tuyaga kasallikni kim yuqtirgan deb aytib o'tyapti <coughs> kezi kelsa bu juda ham kulgili va ahmoqona argument bo'lib o'sha zamonda qanaqadir <laughs> ma'noga ega bo'lishi mumkin edi biroq bugungi kunda bizlar biladigan ma'lumotlar asnosida bu hech qanday ma'noga ega emas albatta bitta tuya istalgan joyda istalgan usul bilan yuqumli kasallik orttirib olishi mumkin va keyinchalik bu kasallikni boshqalarga tarqatib yuborishi ham hech gap emas xuddi odamlar ayrim hayvonlardan yuqumli kasalliklar orttirib olganliklar kabi misol uchun agar biz Muhammaddan kovid haqida so'rasak yuqori ehtimol bilan u mazkur yuqumli xastalikni ham mavjud emas deb aytgan bo'lardi negaki agar bir odam boshqa bir insonga ushbu kasallikni yuqtirgan bo'lsa unda birinchi odam bu xastalikka qanday duchor bo'lgan nima bo'lgan taqdirda ham buni o'qiganimdan so'ng men endi hech qanday yuqumli kasalliklardan umuman qo'rqmayman chunki ular mutlaqo mavjud emas va muhammadning aytgan barcha gaplari haqiqat ammo lekin quyidagi hadislarning sharhlovchilarga o'xshagan ayrim ishonmaydigan odamlar ham bor ular mazkur hadislarga ilova keltirgan holda bu haqida gapirishga tushganlar aksariyat olimlar bu hadislarni talqin qilar ekanlar bu narsalar o'z uz o'zidan tarqalmaydi va qanaqadir g'ayritabiiy yoki ya yashirin tarzda zarar yetkazmaydi deb aytib o'tganlar har qanday vaziyatda ham alloh barchasini nazorat qiladi va uning atrofidagi har qanday xurofot ham o'z uz o'zidan yo'q bo'lib ketadi bu yerda barchasi aniq va ravshan boisi mazkur hadis sharhlovchilari har qanday yo'l bilan bo'lsa-da, muhammad aytib ketgan ushbu safsatalarni iloji boricha to'g'rilashga urinishyapti ular bunga qanday jur'at etdilar ekan qanday qilib ular muhammadning ushbu mukammal so'zlarini shubha ostiga olishib uni uyatdan qutqarib qolishga harakat qildilar muhammad bu yerda aniq va tiniq qilib hech qanday infeksiya mavjud emas demoqda va agar sen bu yerga sakrab kirib olib u hech qanday infeksiya o'z o'zidan tarqalmasligini nazarda tutmagan balki har bir narsa allohning izni ila sodir bo'ladi deb aytishga urinmasang u holda bu hech nimani anglatmaydi yo'q bu muhammad aytgan narsa emas yuqorida keltirib o'tilgan aksariyat hadislarda infeksiya mavjud emasligi aniq bayon qilingan muhammad payg'ambar allohdan ilhomlangan inson sifatida ma'lum bir bayonotlarni aytgan bo'lsa unda u faqat va faqat haqiqatni gapirishi lozim agar u bunday qilmasa u holda sen muhammadga aslo ishona olmaysan biroq agar mabodo ushbu hadisni bizlarga yetkazgan hadisshunoslar xatoga yo'l qo'ygan bo'lsalar unda qanday qilib biz ularga ishonishimiz lozim ammo aslida olganda ushbu hadis hadisshunoslar juda ham ishonchli odamlar va islomiy standartlarga ko'ra bu hadislar sahih hisoblanadi endi esa ayrim musulmonlar bu holatga aralashgan holda muhammadni yana sharmandalikdan qutqarib qolmoqchi bo'lib bu yerda muhammad payg'ambar yuqumli xastaliklar boshqa joyda tarqalganligini aytgan deyishni kanda qilmayaptilar bunday insonlar odatda ikkita holatga murojaat qiladilar ulardan biri yana o'sha hadislarning bir shakli ko'rinishi bo'lib ushbu hadisda qandaydir yo'l bilan muhammadning xasda va sog'lom insonlar bir joyda saqlanmasin degan jumlasi o'rin olgan ammo bu ta'bir joiz bo'lsa dastlabki hadislarda yo'q bo'lgan va kechiktirilib to'ldirilgan hisobotga o'xshaydi ular murojaat qiladigan ikkinchi jihat bu muhammadning agar ma'lum bir zaminda o'lat tarqalsa unda sen bu zamindan ketmasliging hamda bu yerga kelmasliging albatta xastalik tarqalib ketishi mumkinligini sen tushunishing kerak deb aytgan gaplaridir al buxoriy 5728 hadis taklifning ajoyib ekanligiga bir e'tibor qiling sen u joyga bormasliging lozim chunki kasallik orttirib olishing mumkin va sen u joyni tark etmasliging kerak negaki xastalikni tarqalib ketishiga zamin yaratib berishing mumkin ammo bu vaziyatda muhammad asli olganda bugungi kunda musulmon apologetlari bizlar quyidagi hadisda keltirilgani kabi o'ylashimiz kerakligini aytmayapti oysha tomonidan rivoyat qilingan ushbu hadisda men allohning rasulidan o'lat haqida so'radim u menga bu xastalik olloh tomonidan o'zi istagan bandasiga jazo tariqasida yuborilgan dard ekanini aytib o'tdi shu tariqa alloh mazkur o'lat xastaligini rahmdillik manbai qilib qo'ydi zero agar kimda kim o'lat paytida o'z yurtida qolib qunt bilan ollohning mukofotiga umid qilgan holda olloh peshonasiga bitib qo'yganidan bo'lak u bilan hech nima sodir bo'lmasligiga chin dildan ishonsa u albatta shahidlar maqomiga erishadi al buxoriy 3474 ming to'rt yuz yetmish to'rtinchi hadis boshqa bir hadisda keltirilishicha o'lat xastaligi qadim zamonda isroil zaminida istiqomat qilgan bolalar guruhiga mansub odamlar uchun jazo tariqasida yuborilgan ofat ekan ana endi masalan sen qayerdadir o'lat xastaligi avj olganini bilib qolgudek bo'lsang u holda sen zinhor ushbu makonga bormasliging lozim negaki bu, bu joy jazolanadi agar mabodo sen o'sha zaminda bo'lsang unda u yerni tark etmasliging lozim boisi o'lat ayni o'sha joyga yuborilgan o'latdan qochish esa xuddi urush maydonidan qochish bilan barobar xo'sh unda sen qanday yo'l tutishing kerak yagona qiladigan ishing bu Alloh seni hech qachon nohaq jazolamasligiga ishonishingdir mabodo u seni halok qilgan taqdirda ham alloh albatta seni arshi alo va jannati bilan mukofotlaydi bu vaziyatda muhammad amalga oshirayotgan ish o'lat albatta yuqumli ekanligini anglatmaydi tabiiyki insonlar bir biriga xastalik yuqtirishga moyil bo'ladilar shuning uchun ichkariga kirganda yaxshisi o'sha yerda qol endilikda u buni aniq bir maqsadda yo'naltirilgan Allohning jazosi ekanligiga va allohga ishonishing kerakligiga e'tiboringni qaratmoqchi ammo bu yaxshi maslahat emas qolaversa tabiiy tomondan ham noto'g'ri bu o'ta ketgan nodonlik bu faqatgina islomiy standartlar bo'yicha to'g'ri deya qabul qilingan xabarlardir va ularga aslo ishonib bo'lmaydi yuqorida aytilgan gaplardan qisqacha xulosa yasaydigan bo'lsak muhammad payg'ambar o'z zamonining o'ta ishonchsiz johil odami bo'lganligini va allohdan ilhom olgan holda faqat va faqat haqiqatni so'zlash uchun yuborilgan Allohning rasuli sifatida aslo ishonib bo'lmasligini ta'kidlab o'tishimiz lozim bulardan kelib chiqib muhammad aslida soxta payg'ambar bo'lgan deishga asoslarimiz yetarli